Man Ahmedova Gulviraxonni ayalari bo'laman. Mani qizim Farg'onaga tushib, Farg'ona dedi, Kirgilida, Farg'onada yashab, Kirgilida tuqqan edi. Kirgilida doktorlar operatsiya qiladigandi, operatsiya qilmasdan o'zi tug'diradi deb bolamni o'ldirib qo'yishdi. Iltimos, prokuraturalar, adolatli hukm chiqaringlar bolam uchun. Yana boshqalar ham shunaqa qilishi mumkin. Iltimos, sizlardan, agar to'g'ri xulosa chiqarmasalaring, man prezidentga chiqaman, prezidentga chiqaman. Iltimos, to'g'ri xulosa chiqaringlar. Jahonda operatsiya bo'ladigandi, кесарь tug'diradimi doktorlar? Qanaqa mol doktori bular? Iltimos, sizlardan, agar to'g'ri xulosa chiqarmasalaring, man qo'ymayman. Iltimos, sizlardan.